Assalom bilim qonim, assalom maktab jonim. Assalomu alaykum Instagram halqa. Sog'inib keldim seni. Taniyapsanmi meni? Bultirgi o'quvchingman, seni eng sevuvchingman. Assalom bilim qonim, assalom maktab jonim. Mana Lil Huramovdan qutuldik, O'zbekistondan ketdi. Ergitik kan ketdi. Erini ham olib ketdi, между прочим. Erini ham qoldirmadi, bu qotaxur juda ham yomon qotaxur. Xudoga shukr bitta gif konkurslardan qutuldik, yolg'on gif konkurslar qiladigan dalboyib odamdan qutuldik. Dubay tomon yuz landing, yorab ne tayin, ne qotoqlar qoldi deb ketdi. Eng ko'p gif konkurs o'tkazadigan biz o'zbek xalq ekaning. Shularga qanday qilib ishonasizlar gif konkurslariga, jinniketa narsalariga? Nima kerak bor shunga pul sarflab? Buchi 1 kilo go'sht olib, qo'g'irib saldom 1 kilo go'sht olib qo'g'irib masa qilib yemaysizlar. Mana Miki bilan Nikita qon yugurib kelibdi. Qani orqasini ko'rsatingchi? Bolat. Miki xonimizni soch qilib kelibdi. Qizlar, bolalar, manovi fake account yozib, yozishib o'tirmanglar. Men bu odamni tanimayman ham, qaysi dalboyib ochgan bilmayman. Так что, dardilarda doston qilib yozib o'tirmanglar. Bu meni profilim emas. Bunchalik dalboyib, ongi past, tuporili odamni umrimda ko'rmaganman. Kamol opa mendan Toshkentdan avtobusdan bitta avtobus firmadan dostavka qilib, u bu narsalar berib yuboruvdi. Shunaslamiyom 8'dan beri, mana hozir meni 8'da uyg'otgan, uxlayapman, bir 5 martami 6 marta video vizif qilgan. Video vizif qilgan, ko'tarmaganman. 5-sidanmi ko'tardim. Ko'tarsam video vizif qilgan, o'zimni ko'rsatmasdan, "Da, eshitmasam sizga posilka olib kelyotgandik. Petrga olib berish kerakmi?" dedi. "Da, Petrga olib berish kerak" dedim. "Bo'pti, mayli, Petrga olib beramiz" dedi. "O'zingizni nima ko'rsatmayapsiz?" dedi. Keyin o'chirib qo'ydim. Adresimi yozib yubordim polnischa. Keyin darsha uxlayman deb ko'zimni yummasam, tinmay video vizif qilib yotibdi, tinmasdan. Bir 5-6 marta qildi shekilli. Shu 8'dan beri ishonasizlarmi yo'qmi, video vizif bir 12 marta telefon qildi, ko'tarmadim. Keyin tushunmadim deb yozib yubordim. Gapingiz bo'lsa yozing desam, "Paka, prosta xatel uznat" deb yozib yubordi. Keyin yana telefon qilyapti. Keyin chidolmasdan, "Ey og'zinga qotog'im, qotog'imga telefon qilyapsanmi?" deb o'sha so'kibordim. Tinmay telefon qilib yotibdi, dalboyib mana qari chol. Meni video vizif qilib, tinmay gaplashmoqchi, ko'rmoqchi meni. Cho'chog'i turmaydigan cho'chog'ini tiqmoqchi bo'lyaptimi, nima bo'lyap tushunmayapman. Ey dalban pidaraz qo'nchini urot. Men uxlayapman deb tushuntirdim bo'lmasam, mana adres yozib qo'ydim deb. Endi bo'lsa oddiy vizif ko'tyapti. 7-8 marta telefon qildi janaslarmi? Shunchalik ongi pas bo'ladimi odamni, dalboyib qari chol, bilet. Shunchalik ham ongi pas odamlar bo'ladimi? Eng toba qildim. Men tushuntirib yozib yubordim, men uxlayapman. Olib kelasiz, ko'p kutib olaman deb yozib qo'ydim bo'lmasam. Tinmay telefon qilib, "Bundan salat" deb sabshini yozib yotdi. Dalboyib qari chol, qari alvasti, dalboyib ham qari chol emasman men. Qari chol emasman men deydi. Axoromi, sassiq cho'chog'ini tiklamay yo'l dalboyib. Bo'lmasa chilovetski tushuntirdim, men uxlayapman. Gapingiz bo'lsa yozib yuboring deb tushuntirdim, bilak. Qari alvasti, bilak. Xo'ti. Можно? Окей. Divozor qari alvasti, chol, sassiq, bilak. Urot yobini, bilak. 35 yildan beri qatnayman men Peterga. Onangda omiga kirib ketmaysanmi, qari alvasti? Qo'toqqa bespo qo'yib qilasanmi uxlayotgan odamni? Qari chol, sassiq, bilak. Qarib suyulmagan chol avtobusda o'tiraver, bir qotoqqa ham o'tirgisi kelib chiqdi. Ja flirt qo'yardi, flirt qilib. Pokaji sibya. Foto mejna deylad. Onang de Shakespeare qari chol, bilak. Cho'chog'ini to'g'rilamoqchi bo'lyapti menga, qarib suyulmagan. Oilasi, bolalari bormi bu choldi, qari choldi, ey odamlar? Men bo'lmasam biror marta bironim de askar bilet qilib rasmini ko'tarib chiqmayman-da Instagramga. Dash dugonalar mana bola meni xafa qilib qo'ydi, chiqarib yuboring desa ham chiqarmayman hech qachon. Ishonaslarmi, o'tkizvordir, ya'ni o'tkizvordir. 40 minut mazgimiz ketdi. 40 minut hozir ham telefon qilyapti, tinmay. Jinniroq odam yo tomi ketgan odam, ey tavba qildim, dalba yo'q.
boshim ortuvor dijanaslam uxlayotgan odamdi. O'zi men zo'rg'a uxlayman, grafikim buzilib qolgan uchun majburlab o'zim uxlayman, zo'rg'a uyquga ketdim. Просто men zo'rg'a uxlayman deb kechasi o'zimni zastavlat qilib, потому что grafikim buzilib qolgan, hozir zo'rg'a o'zimni grafikimni to'g'rilayman deb majburlab uxladim, shunaslam. Kayfiyatim ham buzdi, bilek bu chol qari. Uyqum ham buzdi, xarom bilek. Urib o'ldirgan odam savobga qoladi, dalboyob. O'tta kim ludim ishonib narsalaringizni berib olasizlar, shunaqa dalboyoblar juda ham ko'p, ey. Bu magalar tayyorlab qo'ydim, chiqmasa sen yanalar chiqarmasan, men yanalar qorni katta boylarga bir hangiragan soylarga bir sochi uzun qizlarga bir chaq. Chiqmasa sen yanalar chiqmasa chiqarmasan, men yanalar qorni katta boylarga bir hangiragan soylarga bir sochi uzun qizlarga bir chaq. Iloho amin, shu odamga ham sen shifo bergin. Kutuyulmagan mulla Qo'toyev Instagramda o'tiribsanmi? 5 vaqt namozini o'qib, kutuyini tahoratini olib o'tirsang bo'lmaydimi? Qo'ta bormi meni Instagramimda? Domla kutuyulmagan domla, aql o'rgatma, kim jannatga tushadi, kim do'zaxga tushadi? Sendaqa dalboyob bilan jannatga tushgandan ko'ra do'zaxda yonganim yaxshi. Dalban, og'zi burningga bu narsalar tiqilib o'lib qolgir. Assalomu alaykum Instagram xalqi. Xalqlar do'stligi saroyi. Yaxshimisizlar, tuzimisizlar, yuribsizlarmi? Nastrinim etapda bitta chol boboy buzib qo'ydi-yu, lekin nastrinimni ko'tarishga harakat qilaman. Instagram xalqi. Dubaydagi go'zal opalar. Dubayda qo'qqoroq qilgani, mehnat qilgani borgan opajonlarimiz, go'zallar, parizodalar, xurluqolar. Go'zal ayol bo'linglar har doim. Hozir sizlarda mehmonda meni lichniy kosmetologim, yaqinda Sankt-Peterburgga kelib ketdi. Lichniy kosmetologim borgan. Go'zallashtirgani sizlarda. Срочно ayol bo'lish uchun lichkasiga o'tib yozib, baxtli oilalar bo'lib, lablar qildirib, skulalar qildirib, qovoqlarni oldirib go'zallashishdi. Unutmanglar, ayol bo'lish qanchalik qiyin va murakkab. Yo'l kira sarflab O'zbekistonga kelib, O'zbekistonda qildirib, yana qaytib ketishdan ko'ra mana ekonom variant. Sizlarga o'z oyog'i bilan kosmetolog boribdi. Qovoq olish, qosh atrofini kestirish, skula qilish, lab qilish, podbarodok, nikogi niti, molochniy niti. Halgunaqa drevniy professiyada ishlaydigan opalarimiz har doim go'zal vigliyit qilish kerak-ku, bilasizlar, Dubaydagi opalar. Klientlar ko'payapti-ku, nasalim go'zal bo'lib yursanglar. Potomog'in tagi osilib ketgan, labi qiyshayib qo'yganga kim boradi, конечно. Go'zal bo'lamiz. Bu kosmetolog Sankt-Peterburg. Bilasizlar, bugun ertalab meni o'rtog'im yozyotdi. Meni kidat qildi Lil Xuramov. Gift konkursiga qatnashdim, $250 kidat qilib ketdi. Bitta ham odam kelmadi. Bir tonna qilib leksiya qilib yozib yuboribdi menga, pulimni qaytarib bermasdan deb. Bugun nola qilib aytdi. Shuncha odamni kuydirdi deb. Qaytar dunyo qaraylar, hozir 40 kunda emas, 40 sekundda qaytyapti. Mana Lil Xuramov ko'chada qolib, $14,000 pulini o'g'irlatib, xor bo'lib, zor bo'lib Dubayda yuribdi. Qaqshatmash kerak xalqni. Ey, aldab qayoqqa bormoqchisan? Hech qachon odam xalqni puli teshib chiqadi, hech qachon o'ylamagin, osongina qutulib olaman deb. Так что этот кто что ekadi, shuni uradi deydi-ku. Вот так вот. Lil Xuramov to atrofidagi o'rtoqlari hammasi gay eskortniklar, Dubayda ishlaydigan gay eskortniklar. Endi Lil Xuramov ham, naverna, onasini jo'natib qo'yib, eskortlik qiladi shekilli. Eskortlikdan ko'proq pul keladi san'atga qaraganda. Oy, betinchirib shukr. Hammasini dokazatelstvo bilan, rasmlar bilan chiqarib berishim mumkin. Dash peripiskalarimiz bor, video vizovdagi videolarga chop qo'yganman o'rtoqlarining yonidagi. Если что, jahlimni chiqarsa, ularni ham chiqarib yuboraman, Visa O'zbekiston ko'rib olsin. Bolalaringlar Dubayga borib nima ish qilayotganini. Hayron qolaman, nalogovi ushlarga nimaga nalog solmaski? Mana Rossiyada qaranglar, golli vechirinka qiluvdi, Yevliyevani 1 milliardga shtraf qildi. 1 milliard. Hamma atrofidagilarni ham qanchadan pulga shtraf qildi. Nimaga biz nalogovga qarab turarmiz? Shunaqa gift konkurs qilayotganlarga, blogerlarga hammasiga nalogovi tekshirmaydimi? Pullarini qayerga qilyapti, nima qilyapti? Nalog to'layaptimi bu deyechilnistidan? Nimaga tekshirmaskin? Rossiyada bilasizlarmi,
judayam ko'p blogerlarda hozir nalogoviy tekshir yapti, hamma blogerlarda tekshirib chiqib bitalam qanchadan pul tushadi, nima qiladi, qayoqqa yo'q qiladi. Bizda ham shuna qilish kerak o'zi. Ana va kurs o'tadigan Blinovskaya bo'lardi. O'shani ham bilasizmi, qancha nalogolar tekshirib, hozir turemni surokam beryapti. Biznikilar bizni nalogovi indamay o'tiraveradi. Shular tekshiringlar, gift konkurs qilayotganlarni hammasini, hamma blogerni to'plab, qayoqqa slivat qilyapti pulni, qayoqqa yo'qotyapti shuncha pulni, kelgan pullarni reklamalarga nalog to'lasin. Ajna qilib yurishaveradi, Dubaymi Dubay, chetelma chetel aylanishib, mazza qilib. Qancha nalog to'plardinglar? Ölüp koppa ne görüp, ölüp koppa 10 bin sumdan taşap duruyorlar digana yeter lişni. Hay öl bugününden öl. Asa? Bugün itilab meni ortağım yazıyat oldu. Meni kidat kıldı Lil Huramov. Gif konkursiye katnaş oldum 250 dolarga kidat kıp gitti. Bitti hem adam kemadı. Akılıp leks yakılıp yaz varıptı menge. Pulumu kaydı. Для меня и для вас хорошие новости. Вот.